Sifatli qurib bitkazilgan byudjet nero hovli keladigan mijozlarimizga uchun juda ham zo'r taklif. Yangi Toshmi postidan 2 kilometr ichkariga kirganda Ko'k saroyda salkam 2 sotuv yer maydoniga qurib bitkazilgan shu fayzli xonadonimizga sotuvdi. Bunaqa hovlidan 2 ta yonma-yon qurib bitkazilgan, bittasi sotilgan, bittasi sotuvdi. Arinchiriga keladigan bo'lsa, yangi qurib bitkazilgan Novostroyka domdan 200 metr ichkariga kirganda joylashgan hovlimizda deb mana ko'rishingiz mumkin. Kichkina zdaniya qoldirilgan, ichida katelni joylashgan, yozgi oshxona, o'rtada kichkina zelena zona va uyimizning fasadni yidi ko'rishingiz mumkin. Akkuratni qilingan jiloy maydoni 300 kvadrat metr, bitta mashinaga joy qoldirilgan va ko'chada ham bitta mashinaga atelni joy va zelena zonasi bor. Ichki qismiga keladigan bo'lsak, juda ham foydali chiqqan. Eshikdan kirishimiz bilan kattagina qo'l kutib oladi. Chap qo'limizda oshxona joylashgan. O'zini kuxonni mebeli bilan juda ham zo'r narxlarda uy egalari nomeri bilan sotilyapti. Pastda nomerlarini ham yozib qoldiraman. 2-qavatga va podvalga tushadigan lestnitsa, kattagina zal, uyimizdan orqa hovlisi ham bor. Havo aylanishi, quyosh tushishi hammasi hisobga olingan. Zalda razmeri katta, bemalol shu yerda mehmoningizlar kutib turasizlar. Planirovka juda ham yaxshi. 1-qavatda o'zida spalni, sanuzel, oshxona, xol va kattagina zali bor. Umumiy sanuzel. Hamma kerakli sharoitlar qilingan. Eng muhimi sifatli mahsulotlardan qurib bitkazilgan. 1-qavatga tegishli spalni yosh kattalar bo'ladigan bo'lsa ham juda ham ma'qul keladi. Mini orqa hovli qoldirilgan. Sizlarga uyimizning 2-qavatini ko'rsatib o'taman. 2-qavatga chiqqanimizda shunaqa katta lyustralar kutib oladi. Juda ham uyimizga vid berib turibdi. Ko'rishingiz mumkin. Xonalarga bo'lingan. Birinchi xonamiz bitta kattagina zal. Kelin bo'ladigan bo'lsa, kelin zalini atelni desak ham bo'ladi. Razmeri kattagina. To'g'rida bitta spalni joylashgan. Spalnimizning razmeri ham kattagina. Mini balkoni bilan. Keyingi xonamiz ota-onalar uchun mo'ljallangan spalni. İçide uzunu sanuzel bilan. Ortada umumi sanuzel, 2-qavatga tegishli. Va yana bitta spalni joylashgan. Sizlarga uyimizning podvalini ko'rsatib o'taman. Lestnitsadan podvalga tushganimizda kattagina xol kutib oladi. Sport zal, kinoteatr yoki detskaya igrovoy plashadka qilib qo'ysangiz bo'ladi. Yana bitta xona gostevoy spalni yoki namozxonaga mo'ljallangan. Bu yerda kladovka joylashgan. Bu yerda ham polnostyu to'pli pol qilingan. Uyimizda to'pli pol qo'shimchasiga registrlab qo'yilgan. Pastda uy egalarining nomerlarini va uyimizning narxini yozib qoldiraman. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin.